Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum muhtaram azizlar. Soxta salafiylarning biror inson o'tadigan bo'lsa, uning yaqinlariga qabristonda ta'ziya bildirishlik joiz emas va jamlanib olib ta'ziya bildirishlik mumkin emas degan so'zlarga raddiya. Har bir musulmon payg'ambar alayhissalomning sunnatlariga ergashadi va o'kishining so'zlarini mahkam tutadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, musulmon kishining zimmasida ikkinchi bir musulmonning 6 ta haqqi bo'ladi. Ular uchrashganda salom berishligi, mehmonga chaqirganda borishligi, aksa urib hamd aytsa, unga javob qaytarishligi, agar betob bo'lsa, borib ziyorat qilishligi, maslahat so'rasa, to'g'ri maslahat berishligi va agar vafot topadigan bo'lsa, janoza va dafnda ishtirok etishligi dedilar. Bundan ma'lum bo'ladiki, har bir musulmonning zimmasida ikkinchi bir musulmon vafot topadigan bo'lsa, janozasida, dafnida ishtirok etishlik bu burchi vazifasi hisoblanar ekan. Muhtaram azizlar, ulug' allomalarimizni aytgan so'zlari ta'ziya bildirishlik hech qachon qarimaydi. Ya'ni bir inson vafot topadigan bo'lsa, oradan bir qancha muddat o'tgandan keyin safardagi inson keladigan bo'lsa, birinchi marta ko'rganligi uchun shu inson ham ta'ziya bildirsa bo'ladi deganlar. Ana o'sha soxta salafiylarning o'zlari, agar ularni yaqinlaridan biror biri o'lib qoladigan bo'lsa, oradan bir qancha muddat o'tgandan keyin shu inson bilan ko'rishganda, "Seni onang o'tibdi, otang o'tibdi, sabr qilib turibsanmi?" degan gapini gapirishlik o'zi ta'ziya. Agarki faloning o'tibdi, ha u yaxshi inson edi degan so'zini o'zi ham ta'ziya. Demakki, ta'ziya bildirishlik agar mumkin bo'lmasa, o'zlari nimaga ta'ziya bildiradilar? Va qolaversa, muhtaram azizlar, insonning ortidan qolgan inson ana o'sha holatda bo'ladiki, siz aytgan so'zingizda, siz unga bildirgan gapingizda unga nisbatan hurmat bo'ladi. Fatovoyi olamgiriya degan kitobda aytiladiki, agar biror inson o'tadigan bo'lsa, o'sha o'tgan insonning uyida 3 kungacha ovqat qilinmasligi, qozon qaynatilmasligi, kelgan mehmonlarga ham taom tarqatilmasligi, ziyofat uyushtirilmasligi bu ana o'sha o'tgan insonni va qolganlarni hurmatidan va mana bu narsa joiz deyilgan. Bu musulmonlik burchimiz va ayni savob Alloh taoloning mukofotiga noil bo'ladigan amal. Alloh hammalarimizni haq yo'lidan adashtirmasin. Mana bunday soxta da'volarga uchib qolishlikdan o'zi panohida saqlasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.